o'ta go'zal, chiroyli, turishini qarang. Restoranda shunchaki rasmga tushadigan joy qilgan. Ko'p davlatlarda bo'laman. Bu narsa albatta kerak. Siz restoraningizni odamlar shunaqa joy bo'lishi kerak. Odamlar rasmga tushishga mukkasidan ketyapti. Telefonlar faqat rasmga tushish uchun chiqarilyapti. Rasm reklamasini ko'rsangiz, har bitta yangi chiqqan telefonda albatta kamerasini reklama qiladi. Manaqa zo'r rasmga oladi deydi. Bu degani rasmga tushishga ehtiyoj ortyaptimi? Har bir oshxona, har bir restoranda, har bir anaqani o'zini shunaqangi magazin, o'sha restoraningizda shunaqangi joyi bo'lishi kerak. Rasmga tushadigan tochkasi, bitta kichkina joyini rasmga tushadigan joy qiling. Mana turk restorandaman. Islomobod shahrida, Pokistonda turk restoranida qilingan oddiy mana bu narsalar, amchiqlar sotiladi. Atrofini aynib turibdi, hamma tomonini. Ro'paraga bu yoqqa aynib qo'ygan, ichiga kirib rasmga tushadi va buni kamchiligi mana shu ro'paraga nomini yozish kerak edi restoranda. Shuni yozib qo'ysa, hamma kirib rasmga tushyapti. Ichkarida odam to'la. Hozir kutib turdim bu yerda bo'shashini. Navbat turishibdi. Qilish kerak edi. Siz ham restoran ochyapsiz, oshxona ochyapsiz. Albatta shunaqangi rasmga tushadigan maydon qiling. O'zingiz reklama qilasiz. Qiziqish ortadi. Qarang maydonda olayotgan joy, tayyorlagan joyingizda albatta restoraningizning nomi bo'lsin. Orqasida tursin rasmga tushganda. Shunaqa maydonchasi bo'lsin, nomingiz ko'rinsin. Yana bir narsa, Pokistonda turk restorani shunchalik yurgan ekan. Odam to'la, ko'p, afg'on restoranlari ko'p ekan. Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, bizga o'zbek restorani ham yuradi. O'zbek restoranini ochish kerak ekan. Bunga o'zbek ovqatlari shirin, zo'r bo'ladi deb hamma aytayapti. Bu bunaqa talab bo'lgan joyda boy qatlami juda ko'p ekan. 250 millionga yaqin musulmon xalq. Bu xalqda endi qanchadir qismi, masalan 5 millionidir balki. Bitta qatlam juda ham boy. U qatlamga sharoit yaratib berish kerak. Oilaviy restoran qilish kerak. Shuning uchun shunaqa joylar tashkillash kerak. Pokistonga restoranchilar kelinglar, qilib yurgizinglar. Bir kim birinchi kelsa yuradi. Bitta katta qilib O'zbekiston deb nom qo'yish kerak, nomini ham. Balkim Samarqand. Katta O'zbekiston deb nom qo'yilsa, o'shanda hamma ko'rib, bilib yurib keladi. Oilaviy bunaqangi restoran. Gavjumligini qarang, qaynyapti odam. Eronda bir kishi aytayapti, restoran ochsa bo'ladimi deb. Eronda restoran ochib bo'lmaydi. Sababi bironta joyda turk restoranini ko'rmadim. Eronliklar o'zlarining ovqatlariga o'rgangan. Bu joylarda o'rgangandan keyin biz ovqatlarimizni talab kam bo'ladi. Moslashib o'rgatib olishimiz qiyin bo'ladi. Bular mana Islomobod shahri, bu faqat shunaqa bagati люди odamlar yashaydiganlar. Yashayotgan shu korxona rahbarlari, davlat tashkilotlari, shunaqa organ xodimlari Islomobod shahrida yashaydi. O'zi 1,5 million, 2 millionga yaqin xalq yashaydi bu yerda deyapti. Islomobod shahrida. Shu shaharga birinchi navbatda ochish kerak O'zbekiston restoranini. Va bunga Pokistondagi O'zbekiston elchimiz ham, men o'zim ham qo'llayman dokumentlarini, ochsin kelib, restoran qilsin, oilaviy shunaqa biz ham kelib o'tiraylik, hammani o'zim targ'ib qilib beraman. Zo'r yuradi, aniq bilaman deb aytishyapti. Sababi shuncha musulmon shu turk restoraniga kirib o'tiribdi. Biz o'zbeklarga ham juda qiziqish ortadi. Yaxshi savdo qilsa bo'ladi. Yana bir narsa, go'sht. 5-6 dollar go'sht. Narx-navo biz bilan deyarli bir xil. Arzon emas, qimmat bo'lsa qimmatki, arzon emas.